quyoningizning burni oqib, aksiryaptimi? Buni qanday davolash men sizga aytaman. Hozirgi kunda shamollashga yaxshi effekt berayotgan antibiotiklardan biri Nitox haqida gaplashamiz. 3 oylikdan boshlab quyonlarga qo'llash mumkin va buni hozir sizga ko'rsatib beramiz. Nitox tarkibida oksitetrasiklin bo'lib, bu quyonlarning o'pka va ichki organlaridagi shamollashni davolashda yaxshi samara beradi. 3 oydan 6 oygacha bo'lgan quyonlarimizga 0,2 gram miqdorda 5 kun bir mahal teri ostidan yuboriladi. 6 oylik va voyaga yetgan quyonlarga 0,4 gramdan xuddi shu tartibda 5 kun bir mahal teri ostidan yuboriladi. Bu antibiotikimizga o'xshagan boshqa antibiotiklar bor va ularni vitaminlar bilan qo'llash haqida keyingi videoda batafsil ma'lumot beramiz. Hurmatli obunachilar, shu va shunga o'xshash foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying va qanaqa savolinglar bor bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar.